بسم الله الرحمن الرحيم الله تعالى حمد سنة لرمز بولسن كي بشريتنا أزواهيس إلى مكرم إت بو وحينا قبل قلجان نبيلر أداد برزي كرمتور من جيت بو قطلوغ سلسلة محمد صلى الله عليه وسلم بلن تجل ميت Ul-Rasul Muhterem sallallahu aleyhi ve sellemge durud ve salavatlarımız bolsin ki Allah Ta'ala o zatını alemlerge rahmet etti. Ümmetlerini en yakşı ümmet etti. Songi makamların cennet etti. Bu ümmetinin zübdesi bolgen Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemnin ağlu ashablarige ve barca salihlerge Allah'ın razılığı bulsun kim, ular sebep beşeriyetke rahmet yetti. Yurtlarda cebru külfet bitti, halayıqdan küfrü zulmet gitti. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Aziz mehmanlar, muhterem ustazlar, encümenimiz iştirakçileri. Mevlid ayı münasebeti bilen kalbimiz, ve hayatımız siz ile ya Resulullah şiara astıda teşkil kılıngan ilmi marifi encümanımızga hoş gelip sizler. Avvala İslam uz partali Vahilal Neşr Neşriyatı namıdan encümanımızga teşrifiniz üçün uz teşekkürümüzünü izhar etemiz. İcazetiniz bilen beşeriyet serveri Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin mevlidlerine bağışlanan bugünkü encümanımızı açık deyip ilan kılamız. En'anege göre encümanımızı Allah Ta'ala'nın kelamı, Kur'an-ı Kerim'ni tilavat kılış bilen başlayımız. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا لَن كَبِيرًا وَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ وَالْمُنَافِقِينَ وَدَعْ أَذَاهُمْ وَدَعْ أَذَاهُمْ وَتَوَكَّلْ كل على الله ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وتوكل كل على الله وكفى بالله وكيلا
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. پروردگار عالم بو اولوغ ايدا حبيبimiz محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم گه صلواتلارنی کوپلاب ایتیش او زاتنینگ حیاتلارنی اورگانیب سنتلارنی حیاتلارمیزگه تطبیق قیلیش بارسیده اوزینگ بیزلارگه اخلاص عطا قیلگین امداد غیبی برگین محمد صلی الله علیه و سلم نینگ بویوک شفاعتلاریگه اوزینگ نایل ایلگین برچمیزنی یا رب العالمین مانا شو یولده خیزمتده قایم بولیب کتگن استادلارمیز عزیزلارمیز هممالارنی روحلارنی شاد ایتگین و بو آیده خلقیمیزگه پیغمبر صلی الله علیه و سلم تنشترش یولده بز اهل ایلملرگه یا رب العالمین اوزین قوت برگین یولمیزنی آچگین bu qilinayotgan va qilinajak ishlarda o'zing bizga xayr barokat ato ila. Allohumma salli ala sayyidina Muhammad va ali Muhammad va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Islom ummatining ikki dasturi borki, kim uni mahkam ushlasa, unga amal qilsa, ikki dunyo saodatiga erishadi va bu dunyoda hargiz adashmaydi. Buning dalili olaroq Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning muborak hadislarida shunday keladi. An Anas ibn Malik radhiyallohu anhu qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam taraktu fikum amrayn lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballoh va sunnata nabiyyi. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qiladilar. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam aytadilar: Sizlarga ikki narsani qoldirdim. Ularni mahkam tutsangiz, hargiz adashmaysiz. Bu Allohning kitobi va payg'ambarining sunnatidir. Hozir sunnatning hujjatligi haqida suhbat qilib berish uchun so'zni Abror domlaga beramiz. Marhamat domla. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Islom tarixi silsilasiga agar e'tibor qilib nazar tashlab Qur'oni Karimga bo'lgan qarshiliklarni, Qur'oni Karimga bo'lgan dushmanchiliklarni asl mohiyatini o'rganib chiqilsa, Allohning kitobiga bo'lgan dushman toifalarning barchasi ilk hujumni Muhammad alayhissalotu vassalomga qaratishgan. Chunki Qur'oni Karimni risolat sifatida olib kelgan zot Muhammad alayhissalotu vassalom bo'lganlar va dushmanlar Muhammad alayhissalotu vassalomni obro'sizlantirish, u kishiga nisbatan uyushtirilgan jinoyatlar orqali Qur'onga ta'na yetkazishlikni maqsad qilishgan. Islom tarixini o'rgangan musulmon bo'lmagan g'arb olimlaridan, professorlaridan Montgomery Watt degan sharqshunos odam bor, Britaniyada universitetda dars beradigan odam, bu yaqinda o'tdi olamdan. Bu kishining bir e'tirofi bor, aytadiki, dunyo tarixida Muhammaddan ko'ra boshqa hech bir odamni bu qadar so'kilmagan degan. Ya'ni Muhammad alayhissalotu vassalomga nisbatan ichlaridagi hasad, ichlaridagi g'arazni Qur'onga bo'lgan hujum uyushtirish toifalari eng birinchi o'ringa olib chiqishgan.
Düşmanını, düşmanlığı açık etrafı var. Ular tan alıp Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın gaplarını umuman kabul kılmaslıkını açık aytishadi. Lekin düşman bu bilan to'xtab qolishlikni istemeydi. O düşmanını bazı rejalari var. O Müslüman ümmeti arasından özümüzün tilimizde gapiradigan, özünü Müslüman deydigan ayrım taifelerini şekillendirip ularını tili bilen, ularını zabanı bilen Muhammed aleyhissalatu vesselam'a tane yetkazışlıkını haklaşadı. Bunu tarihini örgənimiz desek, juda katta vaxtimiz oladı bizi vaxtimizni. Ben kıskarak kılıp, malum bir doiraga, malum bir şahslarga bir az toxtalıp ötmoqchiman. Bugünkü kunda bizni o'zbek zamon Müslümanlarımız orasida ham tarqab turgan, tarqatmoqchi bo'lishayotgan va bundan keyin ham tarqatishni reja qilib olishgan shubhalardan ba'zilarini hozirgi eshitgan tarixda bo'lib o'tgan hodisalarga solishtirib ko'rasiz va ayni bitta manbadan, ayni bitta buloqdan bular chiqib kelayotganligini guvohi bo'lasiz. Taxminan 150-200 yil atrofida oldinroq Hindistonga Angliya qurolli kuchlari bostirib kirib mustamlaka qilib Hindiston ulamolaridan eng yutik zotlaridan nechi mingini o'ldirishgan. Hindistonga islomni ahli sunna val jamoa mazhabni mahkam tutgan, tasavvufga o'zini muqayyad qilgan yo'nalishni ilk olib kirgan, urug'larini ekkan zot Imom Rabboniy bo'ladilar. Ahmad Farruh Sarxandiy rahimahulloh. Bu kishi Hindistonni ota ulamolaridan hisoblanadilar. Bu kishini maslaklarini ushlagan xalq mustamlakachi kuch bilan kirgan qurolli mustamlakachi davlatlarga qarshi kuch bilan tura bilishdi. Lekin kuchlari yetmadi. Ma'lum bir tirik qolgan ulamolardan ma'lum birlari Debandga mintaqasiga, ma'lum birlari Lakna mintaqasiga chekinishdi. Endi xalqqa dinni ushlab qolishlik, eski sof aqidani saqlab qolishlik faoliyatiga o'tishdi. Lekin mustamlakachi mamlakatlar bu holatda xalqni yana bir kun kelib qaytadan qo'zg'alon qilib bizni bu o'zini yurtidan quvib soladi. Modomiki bularda sof aqida bo'lsa, modomiki bularda eski o'zini dinini ishonchi bo'lsa, bunda mahkam turadi degan g'oya bilan ularni ichlaridan xoin toifalarni qidirishga tushdi va bu xoin toifalarni eng boshida Said Ahmadxon degan bir inson bularni gapiga ko'nadi va buni hozirda belgilar, dalillar, hujjatlar bilan aniq faktlar bilan isbotlangan Angliyani maxsus xizmatlarining vakillaridan biri, sharqshunos, professor, olim, Britaniya olimlaridan biri Alois Springer degan odam bilan juda yaqindan aloqada bo'lgan. Ya'ni Said Ahmadxon. U Said Ahmadxon Qodiyoniylikni otasi hisoblanadi. Bundan keyin chiqqan g'ulom Ahmad Qodiyoniy Qodiyoniylikka asos solgan. Qodiyoniylik Hindistondagi dastlab va dunyodagi barcha bid'at toifalarini tajriba markazi bo'lgan. Hindistondan turib tarqatishgan. Birinchi Hindistonda buni tajriba qilib ko'rishgan va bu ularga natija bergan, samara bergan va bugungi kunda ham hozir ham Qodiyoniylarga juda yaxshi mablag' mana telekanallari bor, zavodlari, fabrikalari, tijoratlari bor, Angliya bilan juda aloqalari yaxshi. Hozirgacha kuch berishadi. Hatto bir shaxs Qodiyoniylarga raddiya sifatida 22 jild kitob yozgan. Bu degani juda ham katta maslakni o'z ichiga oladi. G'ulom Ahmad Qodiyoniydan keyin bularni toifalar ko'p. Biz hozir suhbat qilmoqchi bo'lgan bugungi kunda shubhalarni tarqatayotgan Qur'oniyun, arablar Al-Qur'oniyun deb nomlagan va biz o'zbeklar hozirgi kunda besunnatlar deb nomlayotgan shubhachilarning asoschisi Abdulloh Chakralaviy degan odam bo'lgan. Mana shu nomni yaxshi eslab qolishimiz kerak. Bu odam nima shubha qo'zg'agan bo'lsa, nimani musulmonlar orasiga tashlab Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlariga, islomdagi matnlarga shubha uyg'otgan bo'lsa, hammasini G'ulom Ahmad Qodiyondan olgan. G'ulom Ahmad Qodiyon o'zidan oldingi Said Ahmadxondan olgan, Said Ahmadxon Shpengerdan olgan. Angliya maxsus xizmatlardan olgan. Buni isbotlari bilan, dalillari bilan, faktlari bilan keltirishgan.
Endi qisqa hozir suhbatimizni qisqa qilmoqchiman, sababi vaqtimiz torligi uchun. Bu payg'ambar alayhissalotu vasallamning so'zlari islom ummati uchun hujjat ekanligiga agar o'tirib suhbatni qilamiz desak, mana 1400 yildan beri bu suhbat tugamayapti. Buni qilaveramiz. Alhamdulillahi robbil alamin, qalbida samimiyati bor sof musulmonlar payg'ambar alayhissalotu vasallamni Qur'onni ochiqlab beruvchi zot ekanliklariga inkor ham shubha ham qilmaydi. Lekin din borasida diniga uncha e'tibor bermagan, din borasida yengil qaraydigan ba'zi toifalar bularni shubhalariga aldanishi mumkin. Chunki ularni shubhalari mantiqni buzish taktikasiga asoslangan. Siz gapirayotgan paytida aqlli gapga o'xshaydi. Agar siz uni asosini bilmasangiz, gapiga aldanib qolishingiz mumkin. O'shanda shubhalardan bir 3-4 tasini sanab o'tmoqchiman. Abdulloh Chakilorimiy eng birinchi shubhalardan biri aytadiki, Qur'oni Karim mubin kitobdir. Kitabun mubin, al-kitabul mubin. 3 joyda keladi Qur'oni Karimda. Yusuf surasida 2 joyda keladi, yana 1 joyda keladi. Qur'oni Karim mubin bo'lgandan keyin, ochiq oydin kitob bo'lgandan keyin, uni yana ochiqlab beradigan, bayon qilib beradigan payg'ambarga nima hojat bor deydi. Mana shubha. Shu shubhani bugungi kundagi o'zbek zabonlar ham aytyapti. Ular o'zidan aytmaydi. Bugungi o'zbek zabon shubha uyg'otayotganlarni hammasi ko'chirmachilar. Ular o'zlari bir kitob ko'rishga, arabiy matn o'qishni bilmasligi aniq. Qur'onni o'qiganini eshitsangiz, bitta oyatda 8 ta xato bilan o'qiydigan odamlar. Bular faqat ko'chirib olib shu shubhani tarqatishyapti. Bu shubhaga sodda odamlar, Qur'onni bilmagan yoki matnni bilmagan yoki ulamoga quloq solmagan odamlar aldanishligi tabiiy. Mana Qur'oni Karim mubin aytyaptimi? Aytyapti. Nimaga yana payg'ambar kerak? Payg'ambarni ochiqlab berishga nima hojat bor? Deydi. Bunga javoban aytamizki, biz munozara odobi, munozara uslublari bor. Misol uchun bir dahriy odam bilan suhbatlashayotgan paytingizda unga Qur'oni Karimda shunday oyat bor desangiz, u Qur'onni tanomagandan keyin oyat unga dalil sifatida o'tmaydi. Ahli Qur'onman deb, ya'ni Qur'oniyun besunnatlarga hadisdan dalil keltirsangiz, u hadisni inkor qiladi. Ularga o'zini maydoniga kirib, ular chorlayotgan maydonga kirib, ularni botil ekanligini isbotlab bera olishimiz kerak. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki, astag'fir billah, Nahl surasi 44-oyatda aytibdiki: Bil bayyinati waz-zubur va anzalna ilayka az-zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ Payg'ambarlarning hammasi bayyinotlar bilan, hujjatlar, dalillar bilan, ochiq oydin bayonotlar bilan kelishdi. Yuborildi. Alloh taolo ularga shunday holatda yubordi. Yana aytayaptiki Alloh taolo وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ Ey Muhammad alayhissalom, sizga biz nozil qildik zikrni. Zikr to'g'risida ham ozgina to'xtalamiz. لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ Odamlarga nozil qilingan narsani bayon qilib berishingiz uchun. Qur'oni Karim agar bayon, mubin, ochiq Qur'ondan topaveramiz desak, bu oyatga nima deymiz? Ya'ni Alloh subhanahu va taolo payg'ambar alayhissalotu vasallamni alohida vazifa bilan Qur'onni nozil qilyapman sizga, bu Qur'ondagi har bir hukmni bayon qilib, odamlarga tushuntirib, ochiqlab berasiz deydi. Bu oyatni bir-birini tafsir qilishligiga, ya'ni ularni keltirayotgan aqliy daliliga qarshi raddiya sifatida. Endi yana aqliy dalil sifatida shu oyatdan kelib chiqib aytamizki, payg'ambar alayhissalotu vassalom namoz o'qishlik to'g'risidagi oyatlarni o'qib berdilar. Va aqimus solata, namoz o'qinglar degan oyat bor. Lekin namozni qanday o'qiladi? Qur'oni Karimdan buni tafsilotini topolmaymiz. Necha rakat o'qiladi? Sanoni nimaga o'qiyapmiz? Fotiha surasini nima uchun o'qiyapmiz? Necha marta sajda qilinadi? Qachon ruku qilinadi? Salomni qachon beriladi? Tahoratni qilgandan keyin o'qiladimi? Tahorat qilmasdan oldin o'qiladimi? Bularni hammasini payg'ambar alayhissalotu vassalom shu oyatga ko'ra bayon qilib berdilar va aytdilarki: "Sollu kama ra'aytumuni usolli." Men qanday namoz o'qiganimni ko'rgan bo'lsanglar, shunday o'qinglar dedilar. Haj qanaqa bo'ladi haj? Necha marta tavof qilish kerak? Tavof qayerdan boshlanadi? Hajarul Asvaddan boshlanadimi? Rukni Yamoniydan boshlanadimi? O'ng tomondan aylanamizmi? Chapga aylanamizmi? Necha marta aylanganimizda tavof bo'ladi? Bularning hammasi
Qur'oni Karimda yo'q. Uni bayonini Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan olamiz. Ulardan yana ikkinchi shubhalaridan ikkinchi shubha shuki, ular aytadiki, Qur'oni Karim Alloh subhanahu va taolo tomonidan saqlangan. Hadislarni saqlanganligi to'g'risida va'da yo'q. Deydi va Qur'oni Karimda Hijr surasidagi Astag'fir billah, inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun oyatini dalil qilishadi. Albatta biz zikrni nozil qildik va uni biz o'zimiz muhofaza qilamiz. Vaholanki bu oyatda Alloh taolo inna nahnu nazzalnal Qur'ona demayapti. Inna nahnu nazzalna zikra deyapti. Zikr kalimasi Qur'oni Karimda 50 dan oshiq joyda keladi. Har xil usuli bilan 100 dan oshiq joyda keladi. Mastara bilan zikrni o'zi 50 dan oshiq joyda 10 dan oshiq ma'noda keladi. Bir joyda ahli kitoblar haqida Alloh taolo zikr qilib aytadiki, qadimga o'tgan ummatlar to'g'risida zikr qilganda orqasidan fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun deydi. O'shaqdagi ahla zikrdan murod mana Qurtubiyda, Tabariyda turibdi. Ahli zikrdan murod ahli Tavrot, ahlul Injil, Injil va Tavrot ahlilaridan so'rang. Degani zikrdan murod Tavrot Injil ham zikrga kiradi. Bularni iddaosi bo'yicha zikr muhofaza qilingan mutlaq Qur'on xolos desa, Tavrot ham shu o'ringa tushishi kerak va Tavrotni buzilib ketganligini hamma e'tirof qiladi va biladi. Boshqa bir joyda zikrni Alloh taolo shariat ma'nosida ishlatadi. Yana bir boshqa o'rinda zikrni sunnat ma'nosida ishlatadi. Payg'ambar alayhi salot va salomning sunnatlarini ham Alloh taolo zikr deydi. Shunda shu ma'nolarni umumlab tushunsak, Alloh taolo biz zikrni muhofaza qilishni o'z zimmamizga oldik va uni o'zimiz muhofaza qilamiz deganning ma'nosi umumiy ma'noda Qur'onni, sunnatni va bulardan kelib chiqadigan to'g'ri ma'no, ijtihod, qiyosga asoslangan va boshqa ulamolarning ijtihodlariga asoslangan qiyomatgacha davom etadigan dinni muhofazasi tushuniladi. Shundan kelib chiqib, demak, bularni gaplarini botil ekanligini aytamiz. Uchinchi shubhalari halol va harom qilish huquqi faqat Qur'onga xos deydi ular. Bu ham bir shubha. Hozir buni ham tarqatishyapti. Faqat Qur'on halol deyish kerak, faqat Qur'on harom deyish kerak. Buni orqasidan misol uchun mast qiluvchi ichimliklardan faqat o'sha Qur'onda kelgan xamir harom xolos, qolganlarini bemalol. Boshqa narsalarni ham deb mantiq shu. Mantiq aslida tagida mustamlakachi mamlakatlarga xizmat qilish uchun to'qilayotgan narsalar. Bunga ham Alloh taolo Qur'oni Karimni o'zida javob berib aytadiki, ahli kitoblardan ahli payg'ambar alayhissalomga ergashgan zotlarni tafsirlab, sifatlab, ularni mu'minligini sifatlaganda aytadi astag'firulloh. Bu A'rof surasi 157-oyatda Allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiyyal ladzi يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث يعني أهل كتاب لارنا قرآن نبيجة أمي نبيجة كتاب تا يعني توراة وإنجيل دا اسم يزلجان أمر معروف نهي منكر قلدجان نبيجة إرجشده دب صفات لجنده نبي نسبات لاردن بره ولارجة tayyibat pokiza narsalarni halol qilib beradi va yuharrimu alayhimul khaba'is ularga jirkanch iflos narsalarni harom qilib beradi. Yuhillu yuharrimu fe'lini fa'ili bu muzorida zikr kelyapti va doimiy ravishda payg'ambar alayhi salatu vasallamni sifatlari sifatida eslanmoqda. 4-chi shubhalari hukm chiqarish faqat Allohga xos. Agar bir kishi hukm chiqarmoqchi bo'lsa, Qur'ondangina hukm chiqaramiz. Hadisdan, sunnatdan hukm chiqarmaymiz. Bu hadis hukm chiqargan odamlar mushrik bo'ladi. Kim sunnatni tan olsa, u shirk keltirgan bo'ladi. Payg'ambarga, Allohga payg'ambarni shirk keltirgan bo'ladi degan da'volari va bunga juda mashhur ko'p bid'atchilar ishlatgan oyatni ishlatishadi. Bu oyat ham Qur'oni Karimda 3 ta joyda kelgan ekan. Inil hukmu illa lillah yaqussul haqqo va huwa khayrul fasilin an'om surasi. Yusuf surasida ham 2 ta joyda kelgan ekan. Hukm faqat Allohgadir, Allohdan boshqa hech kim hukm chiqarmaydi degan shubha. Vaholanki Qur'oni Karimni o'zida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hukmda
haqlari borligi, vahiy sifatida uzot sallallohu alayhi vasallamga alohida hukm imtiyozi berilganini ham Alloh taolo zikr qilgan. Niso surasining 65-chi oyatida Alloh taolo aytadiki: "Astag'firilloh. Fala wa robbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum." ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا مما قضيت ويسلموا تسليما فلا بتلا زايدة كبشرگز یخشی بلامز و ربی که قسم بلن ربینگه قسم کی قسم ارتدن جدا مهم گپ گریش کرده ربینگه قسم کی اولر هرگز مومن بولشا آلمیده حتی که سنه ارتالرده اسب چکن مسئله حکم قلب سیلمگلریچه hukmni sandan so'ramagunlaricha deyapti. Payg'ambar alayhissalotu vassalom ularga keyingi oyat davomida siz ularga hukm chiqarib bersangiz, qalblarida unga nisbatan norozilik bo'lmasligi kerak va to'la taslim bo'lmagunlaricha mu'min bo'lolmaydilar, deyapti. Mana bu oyat Payg'ambar alayhissalotu vassalomning hukm chiqarishliklariga dalil. Yana bir boshqa oyat bor: "Va man kana li mu'minin va la mu'minatin ida qadallohu va rasuluhu amra." Biror mu'min mu'minani ixtiyori yo'qki, Alloh va uni rasuli hukm chiqarsa, unga bo'ysunmaslikka. Alloh taolo Qur'oni Karimda biror harfni behuda ishlatmagan. Ya'ni Allohni bitta harfi shotta ortiqcha deya olmaysiz. Mana bu joyda "Iza qadallohu va rasuluhu" deyapti. Arab tilini bilgan odamlar yaxshi biladi, vav atfiya. Atf nimani ifoda qiladi desa, mug'oyarani ifoda qiladi, boshqa narsani ifoda qiladi. Agar men aytsamki, ja'a Ahmadu va Muhammadu desam, ikkita odam kelganini bilaman. Ahmaddan Muhammad boshqa odamligi bilinadi. Lekin ja'a Ahmadu, Ahmadu desam, unda ta'kid bo'ladi. Bitta odam kelgan bo'ladi. Bu yerda Alloh taolo "Iza qadallohu va rasuluhu" deyapti. Alloh hukm chiqargan va rasuli hukm chiqargan narsa deyapti. Demak, bu yerda hukmni rasuliga ham izofa qilyapti. Yana bitta oxirgi shubhalaridan biri, shubhalar ko'p, hozir vaqtimiz torligi uchun men tez o'tayapman. Qur'oni Karimdan boshqa vahiy yo'q deyishadi. Ya'ni Qur'oni Karim haqiqiy vahiy, bu tilovat qilinadigan vahiy. Undan boshqa payg'ambarning sunnatlarini hech qachon biz vahiy deb tan olmaymiz. Qur'onda buni ta'kidlagan narsa yo'q. Go'yo ularni da'vosida payg'ambar alayhissalotu vassalom keldilar, uylarda o'tirdilar, Qur'on u kishiga nozil bo'ldi, Qur'onni ko'chaga chiqib aytib berdilar, ya'ni indama kirib ketdilar. Uzotni o'zlariga nisbatan, o'zlariga tegishli hech qanday vahiy yo'q deyishadi. Ularni bu da'volariga ham Alloh taolo Qur'oni Karimni o'zida botil ekanligini aytgan. Ko'pchiligimiz yaxshi bilamiz, Bani Nazir qabilasi bilan bo'lgan mujodalada ular xiyonat qilganlarda payg'ambar alayhissalotu vassalom ularni qal'asiga qamal qilganlar. Qamaldan chiqmay turishgan paytda ularni bog'ini, xurmo zorini kesganlar. Linatun deydi Qur'oni Karimda, ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi iznillah degan. Ularni xurmolarini siz kesganingiz ham, o'z aslida qoldirganingiz ham aslida Allohni izni bilan bo'lgan edi deydi. Mana shu joyda fa bi iznillah, o'sha xurmolarni kesing, kesmang degan gap Qur'onda yo'q. Qur'oni Karimda u vahiy yo'q, lekin Alloh taolo o'shalarni kesganingiz ham, kesmaganingiz ham bizni iznimiz bilan bo'ldi deyapti. Allohni izni vahiy bo'ladi. Demak, bu joydan bizga ifoda chiqadiki, vahiy ikki tur. Bittasi Qur'oni Karimda tilovat qilinadigan vahiy tilovat qilinadigan, ikkinchisi tilovat qilinmaydigan vahiy bor. U vahiy sunnat, mana payg'ambar alayhissalomni o'zlariga alohida kelgan sunnat. Yana bitta dalil Qur'oni Karimda Alloh taolo payg'ambar alayhissalotu vassalomni Quddusga qarab namoz o'qib yurgan vaqtlarida Ka'baga qarashni orzu qilganliklarini keltiradi. Qodinaro taqallibu vajhika fis-sama falanuvalliyannaka qiblatan tardoha فَوَلِّي وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ oyati bor. Payg'ambar alayhissalotu vassalom namozni hijratdan avval farz bo'lgan 16 oy Quddusga qarab namoz o'qiganlar. 16 oy. Hech kim buni rad qilmagan. Quddusga qarab namoz o'qishliklari agar o'zlarini ixtiyorlarida bo'lganda edi, u zot Makkaga qarab namoz o'qishlikni orzu qilmasdilar. Shunda o'g'irilib namoz o'qib qo'ya qolardilar.
Quddusga qarab namoz o'qishlik vahiy orqali u kishiga buyruq bo'lgandiki, uni tark qila olmasdan qalblarida, ichlarida orzu qilib, qachon shu Makkaga qarab namoz o'qir ekanman, qachon buyruq kelar ekan deb osmonga tikilardilar. Demak, bundan ham kelib chiqadiki, mana Quddusga qarab namoz o'qing degan oyat yo'q Qur'oni Karimda. Bu vahiy alohida payg'ambar alayhi salatu vasallamni o'zlariga alohida bo'lgan Quddusga qarab namoz o'qishlikka buyurilgan va keyin favalli vajhaka shatrol masjidil harom, yuzingizni masjidil haromga qarab buring degan oyat buyruq kelgandan keyin xursand bo'lganlardan masjidil qibla tayinda namozda o'tirgan joylarida qiblani o'zgartirganlar. Bu oyatlarda ularni keltirgan oyatlarga nisbatan shubhalar. Endi ularni yana hujumlari hadislarga bor. Ular aytadiki, Imom Buxoriyda, Muslimda kelgan hadislar, sizlar sahih deyotgan hadislarni juda ko'pi aqliga to'g'ri kelmaydi. Aqlimiz uni ko'tarmaydi. Biz aqlimizga qarshi yurishimiz kerak bo'ladi bu hadisni olsak degan shubhani o'g'atishadi. Men ularga aytamanki, ulamolar aytadi aslida. Qur'oni Karimda ham seni aqlingga to'g'ri kelmaydigan juda ko'p oyatlar bor. Alloh taolo Niso surasida aytadiki, Moida surasida aytadiki, وَتُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ بِإِذْنِي وَإِذْ تُخْرِجُ الْمَوْتَى بِإِذْنِي. İsa aleyhisselam bir közü kör, tuğma kör adamını közünü silediler, közü açıldı. Mahav adamını kolunu bilen silediler, tüzeldi. Ölgen adamını kol bilen silediler, Allah'ın izni bilen tırıldı. Kani akıl kötersin bunu? Kani akılıp o ölgen adamını tırıldıradı? Bu hujumni agar u o'zi maqsad shu, ularning maqsadlari shu, siz bilan bizni hadisga bo'lgan shubhamizga qondirsa, sodda odamlar buni gapiga xo'p desa, ikkinchi etapda ular Qur'onga o'tadi. Ular aytadiki, mana seni aqling ishlashni boshladi. Mana hadislarni ko'rdinga? Ha, aqlga to'g'ri kelmasa ekanmi? Ha. Endi oyatlarga ham o'taylik deydi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamga bo'layotgan hujumni asl sababi Qur'onga bo'lgan hujumga bosqich. Mana bu oyatlarni nima deysiz? Fa uhayna ila Musa anidrib bi asokal bahr fanfalaqa. Biz Musoga aytdik, hassa bilan ur dengizni dedik, dengiz ikkiga ajrildi yoki nechta qavm bo'lsa shuncha qavmga ajraldi, yo'l ochildi. Qani aqliga to'g'ri kelmaydi. Bunga faqat mo'jiza sifatida iymon keltiramiz. Xo'p, qaysi hadis sizning aqlingizga to'g'ri kelmaydi desak, ular hadislarni sanagan. Hadislarni uchun alohida ularni keltirgan narsalari bor, lekin hammasini qidirib ko'ring. Yuqorida aytganimiz Spengerni ma'lumotlariga o'xshagan ma'lumotlar. Ulardan olib o'zbekchaga tarjima qilib bu yoqqa qo'yishyapti. Bir hadis aytishadi, ular aytadiki, "Laula banu Isroil lam yahnatit ta'am va lam yahnazil lahm." Agar Bani Isroil bo'lmaganda edi, yeguliklar aynimasdi, go'sh sasimasdi. Buxoriyda rivoyat, Muslimda ham bir rivoyat bor. Buxoriy va Muslimdagi shu rivoyatni olib, Bani Isroilda nima aybi bor? Ular borligi uchun go'sht sasirmish u, ular borligi uchun taom aynirmish, deydi. Biz aytamizki, bu sizning aqlingizga to'g'ri kelmayotgan bo'lsa, siz sizning aqlingizni peshlaydigan bizning ulamolardan so'rang. Borib Imom Navaviydan so'rang, borib Imom Ibn Hajardan so'rang. Ular sizga buni tushuntirib beradi. Agar Fathul Boriyni ochib, shu hadisni sharhini shunda o'qiganda edi, ularning aqli noqis, bizning ulamolarning aqli butunligini sezgan bo'lishardi. Ibn Hajar Asqaloniy rahimahulloh bu hadis sharhida aytadilarki, Bani Isroilni odati osmondan Alloh taolo ularga yegulik tushirdi. Manna va salva kelib tushirdi. Ular o'sha bedana go'sha yoki juda ham laziz tansiq bir taomga ega bo'lishdi. Bu tansiq taom har kuni yeb odamlarga tarqatib tugatish kerak bo'lgan taomlar edi. Ular nima qildi? Ular baxillik qilib osmondan tushgan taom ertaga tushadimi yo'qmi, ertaga nima deyishdi-da ovqatlarni asrab qo'yishni boshlashdi. Uylariga bekitib qo'yishni boshlashdi. Baxillik qilishni boshlashdi. Ma'lumki, baxillik qilib bekitib qo'yganingizdan keyin birovga yedirmaganingizdan keyin ayniydi go'sh. Aynishlikni birinchi sababi baxillik edi. Alloh taolo payg'ambar alayhi salatu vasallam vositasi orqali buni tushuntiryapti. Ya'ni aytyaptiki, birinchi bo'lib go'shni saqlab qo'ygan va aynishiga sabab bo'lgan millat Bani Isroil millatidir. Bu bizning tilimizda ham, boshqa tillarda ham xuddi shu uslubda tushuntiriladi. Mana bizning aqlimizga tushyaptimi? Tushyapti. U sizning aqlingiz kaltaligidan tushunmayotgan bo'lishingiz aniq. Lekin bizni
aqli butun ulamolarimiz, musulmon ulamolarimiz buni sharhlab tushuntirib berishgan. Yana oxirgi hadisga bir hadis bor. Muslimda rivoyat qilingan va turli turuqlarda Imom Termiziyda, Abu Dovudda ham rivoyatlari bor. Bu hadis kaltakesak hadisi deydi. Ko'zingizga tushganmi yo'qmi? Endi bundan keyin tushishi mumkin chunki hozirgi kunda bular shu faoliyatda olib borishyapti. Kaltakesak dushmanchiligi degan maqola bor. Buni o'sha yevropalik sharhshunoslar yozgan, bular ham o'zbekchaga tarjima qilib qo'yishyapti. O'shanda shu hadisni keltiradi. Aytadiki, mana Muslimdagi rivoyat bor. Man qatala wazagan fi awwali darbatin kutibat lahu 100 hasana va fi thaniyati duna zalik va fi thalisati duna zalik. Kim vazag'ni, bitta vazag' deb aytaman hozirman, chunki kalta kesak desak tushmaydi bizga. Chunki vazag' alohida bitta hayvon. Kim bir vazag'ni bir zarbada o'ldirsa, unga bitta ajr. 2 zarbada 100 ta ajr hasana. 2 zarbada o'ldirsa, birinchisidan kamroq, 3 zarbada o'ldirsa, ikkinchisidan kamroq ajr degan hadis. Ular bu hadisni kim bir kalta kesakni bir zarbada o'ldirsa 1000 ta shahid savobi degan hadis bor Buxoriyda, Muslimda deb tarqatishyapti. Mana shu ularni ko'chirmachiligini fosh qilib qo'ygani. Bunaqangi hadis yo'q. Birorta rivoyatda 1000 ta shahid savobi degan gap yo'q. 100 ta hadis 100 ta hasana savobi degan hadis bor. Kazo kazo degan hadis bor Termiziyda, Abu Dovudda ham kazo kazo degan, shuncha shuncha degan anaqa bor. Endi buni bitta kalta kesakni o'ldirsak 100 ta hasana qatki aqliga to'g'ri keladi desa, biz aytamizki, payg'ambar alayhissalotu vasallam bitta vazag' deyaptilar. Vazag' boshqa bir rivoyatda assomul abros deganlar, zaharli hayvon deganlar. Zaharli hayvon. Bir zaharli hayvon kelib turibdi. Yoningizda bir bola turibdi. Uni chaqsa o'ldiradi. Siz o'shani bitta urib o'ldirsangiz, ana bolani o'limidan saqlab qolgan bo'lasiz. Qur'oni Karimda Alloh taolo وَمَنْ قَتَلَ نَفْسًا وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا degan. Bir bolani, bir insonni o'limdan asrab qolsang, ya'ni tirik qolishga sabab bo'lsang, butun insoniyatni tirik qolganligi ajriga, savobiga sababchisiga aylanasan. Mana bu hadisni asl dalolati savob bitta kalta kesakni o'ldirishda emas, uni sababidan kelib chiqqan narsani oldini olishlikka dalolat qilib turibdi. Demak, aqlimizga tushyapti. Bu gapni qo'zg'ayotganlarning aqliga tushmasligi bu payg'ambar alayhissalotu vassalomning sunnatlariga shubha uyg'otishlikka haqli bo'lmaydi. Iso alayhissalom to'g'risida ham bularni shubhalari hozir qo'zg'alyapti. Ba'zilari Iso alayhissalom qaytib kelmaydilar, Iso alayhissalom o'lganlar, u kishi osmon ko'tarilgani to'g'risidagi gaplardan botil deydi. Men bunga bitta oyat bilan javob beramiz. Alloh taolo Qur'oni Karimda va yukallimun nasa fil mahdi va kahla degan. Iso alayhissalom beshikda gapiradi va kahl bo'lgan paytida gapiradi degan. Kahl arabcha so'z, insonni 30 yosh bilan 40 yosh oralig'iga ishlatiladi. Kuhul kahl mana arab lug'atlariga qarasangiz shu ma'noni bildiradi. Va ittifoq qilib barcha din vakillari aytadiki, Iso alayhissalom 33 yoshda ko'tarilgan. 40 ga ketgan emas. Bu bir. Ikkinchisi yukallimun nasa fil mahdi. Beshikda gapiradi va o'sha 40 yoshga yetganda gapiradi degani ikkalasi ham mo'jiza bo'lishi kerak. Beshikda gapirgani mo'jiza. 40 yoshga borganda gapiramanman desam, u mo'jiza emas. Oddiy odam gapirsa, gapiradi deydi. Mo'jiza bo'lishi kerak u. 40 yoshga borganda ham gapirishi mo'jiza bo'lishi kerak. Boshqa odamlardan singari emas, boshqacha bo'lishi kerak uni gapirishi. Chunki beshikda gapirganligi mo'jizami? Xuddi shuning singari kahl paytida 40 ga kirgan paytida ham gapirganligi ajib, ajoyib bir narsa bo'lishi kerak. Odamlar odatiy hol bo'lmasligi kerak. U nima desa, o'sha qaytib kelgandan keyin gapirishligi. Bittasi yozyapti bir joyda. Osmonga ko'tarilganmi Iso? Ha, osmonga ko'tarilgan. Osmonda yashab bo'lmaydi skafandrsiz deydi. Skafandr kiyib olish kerak osmonda deydi. Ha, sen onangni qornida skafandrsiz yashagansan-ku, suvning ichida. Na havo bor, na kislorod bor. Bu bir. Iso alayhissalomni Alloh taolo beshikda gapirganda bitta jumla bilan dada, ona, men Abdulloh demagan. Qur'oni Karimda mana Maryam surasida hammamiz bilamiz, qola inni Abdulloh ataniyal kitaba va ja'alani nabiyan va ja'alani mubarakan aynama kuntu va awsani bis solati va zakati ma dumtu hayya va barran bi validati va lam yaj'alli jabbaron asiya shaqiya. Shuncha oyat
gapni gapirishlik oddiy go'dakdan sodir bo'lishi amri mahol. Shuning uchun shuncha gapirgan. Bu mo'jiza. U beshikdagi go'dakni gapirtirgan zot u kishini osmonda qayerda bo'lsa ushlab turishga haqli va qodir zot. Yana ba'zilar aytayaptiki, Iso alayhissalom paytida ibroniy tili bor edi. Hozir o'lik tillarga kiradi. U kishi qaytib kelsa qanaqa qilib gaplashadi odamlar bilan? Ibroniy tili yo'q-ku hozir. Beshikda gapirtirgan zot ibroniy emas, o'zbek tilini o'rgatib qo'yaveradi Alloh taolo qodir. Bu mantiq bilan kelib chiqqanda ularni aqllari ko'proq zaif ekanligiga yoki aniq xiyonat tariqasida bu gaplarni qo'zg'ayotganligiga dalolat qiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamsiz din tushunib bo'lmaydi. Mana hozir kichkina doirada, ya'ni mavzuni manbasini juda kichkina doirada faqat besunnatlarga nisbatan, ularning shubhalariga nisbatan gapirdim. Lekin bundan ham bu xavfli, bundan ham hozirgi kunda xavf solayotgani payg'ambar alayhi salatu vassalomni tan olmaydigan besunnatlardan keyingi o'rinda payg'ambar alayhi salatu vassalomning sahobalarini tan olmaydigan toifalar bor. Undan keyingi o'rinda payg'ambar alayhi salatu vassalomning sahobalarini shogirdlarini tan olmaydigan. Tobiyinlarni, tabaa tobiyinlarni tan olmaydigan. Ularni shogirdlarini tan olmaydigan toifalar bor. Bularning barchasi islom ummatining orqasidan urilgan xanjardir. Bularga qarshi albatta qandaydir suhbatlarimiz, ilmiy asarlarimiz, kitoblarimiz, maqolalarimiz, raddiyalarimiz bilan javob berishimiz kerak. Bo'lmasa mustamlakachilarning asosiy manbalari, asosiy samara olmoqchi bo'lgan shubhalariga ilintiradigan yo'llari mana shulardan iborat. Alloh taolo Qur'oni Karimda Atiulloh va atiur rasul va ulil amri minkum deganda bu manbalarni hammasini ishorasini aytgan. Alloh Qur'oni Karim orqali, payg'ambar alayhisolatu vasallam sunnat orqali va ulil amr ulamolar ijmo va qiyos orqali bu ummatni dinini saqlab kelishgan va shunga ergashgan jamoagina najot topadi va shu jamoagina qiyomatda najot topuvchi jamoalardan bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga muhabbatimizni ziyoda qilsin. Qo'zg'ayotgan shubhachilarning shubhalariga o'zi kifoya qilsin. Xotirjammiz, Alloh taolo dinini o'zi himoya qiladi. Faqat biz bu himoya yo'lida savobdan, ajrdan umid qilamiz. Va oxir davona alhamdulillahi robbil alamin. Rahmat. Foydali suhbatingiz uchun katta rahmat. Alloh taolo ilm va ma'rifat yo'lida qilayotgan sa'y-harakatlaringizni bardavom qilsin. Endi navbatni qora akalarimizga bersak, Sayyidimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bag'ishlangan nashid bilan qalblarimizni xushnud qilsalar, marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. ولد الهدى فالكائنات ضياء ولد الهدى فالكائنات ضياء وفم الزمان تبسم وسناء الروح والملأ الملائك حوله الروح والملأ الملائك حوله للدين والدنيا به بشرى والعرش يزهو والعرش يزهو والحظيرة تزدهي
والمنتهى والسدرة العصماء والوحي يقطر سلسلا من سلسل واللوح والقلم البديع رواء واللوح والقلم البديع رواء والآي تترى والخوارق جمة والآي تترى والخوارق جمة جبريل رواح بها غداء بك بشر الله السماء فزينت وتضوأت مسكا بك الغبراء يوم يتيه على الزمان يوم يتيه على الزمان صباحه ومساؤه بمحمد والضاء ومساؤه بمحمد والضاء تشرفت المدينة مرحبا يا خير داع أشرق البدر علينا فاختفت منه البذور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أنت شمس أنت بدر أنت نور على نور أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور طلع البدر علينا من ثني رسولي يا محمد يا حبيبي يا محمد
يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين حوضك الصافي المبرد وردنا يوم النشور صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أن أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور طالع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا Rahmat, Alloh taolo ilmingiz va martabangizni bundan ham ulug' qilsin. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbat musulmon uchun beriladigan ulug' ne'matlardan hisoblanadi. Chunki Rasul akram sollallohu alayhi va sallamni sevish iymon komilligidan hisoblanadi. Zero Rasululloh sollallohu alayhi va sallam o'zlarining muborak hadislarida shunday marhamat qiladilar. An Anas radhiyallohu anhu qol an-nabiy sallallohu alayhi va sallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min validihi va waladihi wan-nasi ajma'in. Rawahu al-Bukhari. Anas radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam hech biringiz unga otasiyu bolasidan va barcha odamlardan sevimli bo'lmagunimcha mu'min bo'la olmas deganlar. Ushbu hadisga amal qilishda sahobalar va tobiinlar bizlarga katta o'rnak bo'lib ketganlar. Ijozatingiz bilan sahobiy va tobiinlarning Rasulullohga bo'lgan muhabbatlari mavzusida Ozod Munavvar domla suhbat qilib beradilar. Marhamat domla. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Muhammad sallallohu alayhi va sallamni bashariyat ichidan o'ziga habib etib tanlagan Alloh taologa hamd sanolar bo'lsin. Ummatlari uchun mahbub va mushfiq Muhammad Mustafoga durud va salovatlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh taologa shukrki, bizlarni o'zining eng afzal dini, islom dinida yaratib musulmon qildi. Bizlarga eng afzal kitob Qur'oni Karimni nozil qilib, ahli Qur'on qildi. Bizlarni nabiylarning eng afzali Muhammad sallallohu alayhi va sallamga ummat qilib, ahli iymon qildi. Aziz ustozlar, muhtaram mehmonlar, Hilol nashr nashriyot matbaasi Islom uz portali butun O'zbekiston xalqini, butun dunyo musulmonlarini bu dunyoda hidoyatchimiz, oxiratda shafoatchimiz Rasul akram Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam tavallud topgan oy bilan, Rabiul avval oyi bilan muborakbod etadi. Xalqimizning faxri, barchamizning ustozimiz Allomai zamon ushbu nashriyot matbaa majmuasining asoschisi ushbu ziyo ma'rifat maskanining asoschisi fazilatli shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari boshlab bergan go'zal an'anani davom ettirish niyatida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga itoat qilib u zotning muborak sunnatlariga ergashib Robbimizga qurbat hosil qilish niyatida u zotga ko'proq durud va salovat aytib
o'zotiga sadoqat, muhabbat izhor qilish niyatida bu yilgi Rabiul Avval oyini ham qalbimiz, hayotimiz siz ila ya Rasululloh degan shior ostida munosib kutib olishni, bu oyda qator ilmiy ma'rifiy tadbirlar o'tkazishni reja qilganmiz. Ushbu tadbirlarning birinchisiga bugungi ilmiy ma'rifiy mavlid marosimimizga xush kelibsiz. Alloh taolo qadamlaringizga hasanatlar yozsin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam amallar niyatga bog'liqdir deganlar. Shuning uchun bu xayrli ishlarni boshlashdan oldin avvalo yaxshi niyat qildik. Mavlid marosimini o'tkazishdan maqsadimiz ustozimiz shayx hazratlari o'rgatib ketganlaridek Alloh taolaning roziligini topish, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning siyratlarini o'rganish va o'rgatishdan iborat. Mavlid tadbirini o'tkazish, bu marosimlarni tashkil qilishning asosiy sababi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbatimiz bo'lishi kerak. U zotni yaxshi ko'rsakgina u zotning siyratlarini o'rganamiz, hayotimizda u zotga ergashamiz. Shu yerda savol tug'iladiki, u zotning siyratlarini kimdan o'rganamiz? Albatta, ustozlarimizdan, ulamolarimizdan o'rganamiz. Bu borada Alloh taolo bizga juda katta imtiyoz bergan. Biz deganimiz ushbu nashriyot mehnat jamoasi ham, hozir o'tirgansiz aziz mehmonlar va umuman butun o'zbek xalqini ham nazarda tutish mumkin. Chunki bu imtiyoz shundan iboratki, Alloh taolo bizni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni tanitadigan, u zotning siyratlarini o'rgatadigan ulug' olimga zamondosh qildi, yurtdosh qildi, hamsuhbat qildi va hali qudrat xizmatlarida dastyor qildi. Biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni yaxshi ko'rishni, u zotga ergashishni ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlaridan o'rgandik. Ustozimiz o'z ustozlaridan o'rganganlar, u zotning ustozlari yana o'z ustozlaridan o'rgangan va bu munavvar silsila shu tarzda buyuk allomalarimizga, tabi'a tobiinlar, so'ng tobiinlar va sahobai ikromlarga borib ulanadi. Demak, biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni yaxshi ko'rishni o'sha buyuk zotlardan, asr saodatda yashagan dunyodagi eng baxtiyor zotlardan o'rganamiz. Bugungi ma'ruzamiz ana shu haqda. O'tgan yilgi Mavlid oyida muqtadolar sayyidi degan shior ostida bir qator tadbirlar qilganmiz. Ushbu tadbirlarda e'tiboringizga havola qilingan ma'ruzalar jamlanib bir to'plam shakliga keltirilmoqda. Bugungi ma'ruzamiz ushbu to'plamga kiritilgan maqolalardan biri asosida tayyorlangan. Maqolamizning muallifi hazratimizning farzandlari Odinaxon Muhammad Yusuf. Maqolaning to'liq matni bilan Muqtadolar sayyidi to'plami chop etilganda inshaalloh tanishamiz. Hozir ushbu maqoladan qisqacha muxtasar shaklini e'tiboringizga havola qilamiz. Har bir mo'min musulmon Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni yaxshi ko'radi. Biroq u zotga bo'lgan haqiqiy muhabbatni avvalo u zotning sahobalaridan, ahli baytlaridan, tobiin va tabaa tobiinlardan o'rganamiz. Sahobalar har gaplarida ota-onam sizga fido bo'lsin yo Rasululloh deb nido qilishgan va bu nidoga so'zda ham, amalda ham rioya qilgan zotlardir. Bu baxtiyor zotlarning eng ulug'i Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu. U zot shunday hikoya qiladilar. Makkadan Madinaga hijrat qilib yo'lga tushdik. Jazirama issiq, nihoyatda chanqaganman. Suv qo'shilgan sutni olib kelib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga uzatdim. Iching yo Rasululloh dedim. U zot sutni ichgan edilar, mening chanqog'im bosildi, deyaptilar. Ana muhabbat. Abu Bakr radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan safarga birga chiqqanlar, birga o'sha jaziramada yurganlar, birga chanqaganlar, birga charchaganlar, lekin o'zi har qancha tashna bo'lsa ham suvni avval Rasulullohga uzatganlar. Rasululloh o'sha suvni ichganlarida hali bir qultum suv ichmagan Abu Bakr radhiyallohu anhuni chanqog'i bosilgan. Makka fath bo'ldi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam Makka-i Mukarramaga kirib keldilar. Shu kuni odamlar guruh-guruh bo'lib islomga kirdi. Ammo Abu Bakr radhiyallohu anhu otasi
ko'zi ojiz keksa Abu Qofa hali musulmon bo'lmagan edi. O'sha kuni iymon keltirdi. Abu Bakr radhiyallohu anhu bu xursandchilikni tezroq yetkazish otasini o'zotga bay'at qildirish uchun Rasulullohning huzurlariga olib keldi. Rasululloh tavozi bilan bu qariyani uyda urintirib olib kelibsiz, uyda turib tursalar o'zimiz borardik dedilar. Abu Bakr Siddiq: "Yo'q, bizni kelishimiz to'g'ri bo'ladi, Allohning rasuli", dedi. Abu Quhofa Rasulullohning huzurlarida kalima-i shahodatni aytib musulmon bo'ldi. Abu Bakr radhiyallohu anhu yig'lab yubordilar. Odamlar: "Otang musulmon bo'ldi, do'zoxdan qutuldi, xursand bo'lish o'rniga nega yig'laysan?" dedi, deyishdi. Ammo Abu Bakrning ko'z yoshlari quvonch yoshlari emas, armon yoshlari edi. Uzot: "Otamning musulmon bo'lishi bayat qilishidan ko'ra Abu Tolib musulmon bo'lsa, bayat qilsa shunga ko'proq quvongan bo'lardim", dedilar. Nima uchun? Chunki Nabiy sallallohu alayhi va sallam shunga ko'proq quvongan bo'lardilar, dedi. O'z xursandchiligidan Rasulullohning xursandchiligini afzal ko'rgan. O'zining manfaatidan u zotning manfaatini ustun ko'rgan. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam amakilar Abu Tolibning tarbiyasida ulg'aygan edilar. Uni o'z otalaridek suyardilar. Vafot etgan yilini mahzunlik yili deb atagandilar. Abu Tolibning musulmon bo'lishini juda-juda istagan edilar, uzoq kutgan edilar. Alloh taolo Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhudan rozi bo'lsin, barchamizning qalbimizga u zotga nasib qilgan muhabbatni solsin. Nabiy sallallohu alayhi va sallam vafot etdilar. Shundan keyin Bilol radhiyallohu anhu azon aytmay qo'ydi. Chunki azondagi Muhammadur Rasululloh degan kalimaga kelganda yig'lab o'zini tutolmay qolardi. U nafaqat azon aytmay qo'ydi, umuman Madinada ham tura olmay qoldi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhudan ruxsat olib Shom yurtlariga chiqib ketdi. Oradan 2 yil o'tib bir kecha tushida Nabiy sallallohu alayhi va sallamni ko'rdi. U zot tushda Bilolga: "Bu qanday jafo, kelib bizni ziyorat qilmaysanmi?" debdilar. Bilol radhiyallohu anhu yig'lab uyg'ondi. Darhol otlanib Madina tomon yo'l oldi. Muborak shahariga yig'lab kirib bordi. U yerdagi har bir narsa u kishiga Rasulullohni eslatardi. Bilolni ko'rib qolgan hamma xursand bo'ldi. Uni azonini hamma sog'ingan edi, ammo u azon ayta olmadi. Xalifa iltimos qilsa ham ko'nmadi. Ammo Imom Hasan bilan Imom Husayn radhiyallohu anhu iltimos qilganda rad qila olmadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamga 10 yil muazzinlik qilgan Bilolning ovozi yana Masjid Nabaviy uzra yangradi. Madina ahliga go'yo Nabiy sallallohu alayhi va sallam qaytib kelgandek tuyulib ketdi. Yosh u qari, erkak u ayol azon eshitilgan tarafga qarab yugurdi. Butun Madina yig'ladi. Madina hech qachon bu kundagichalik lazzaga tushmagan edi. Lekin baribir ashhadu anna Muhammadur Rasululloh kalimasiga kelganda Bilol radhiyallohu anhu bo'g'ziga nimadir tiqilib azonni davom ettira olmay qoldi. Bilol radhiyallohu anhuga o'lim payti kelganda ahli ayollari yig'lashdi. Shunda u kishi: "Yig'lamanglar, chunki men ertaga mahbubim bilan ko'rishaman inshaalloh", dedilar. Mahbubga yetishish ishtiyoqida o'lim kelgandan shodlanish muhabbatning eng yuqori cho'qqisidir. Alloh taolo Bilol radhiyallohu anhudan rozi bo'lsin, barchamizning qalbimizga u zotga nasib qilgan muhabbatni solsin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ko'rgan, tanigan, bilgan sahobalar u zotni ana shunday sevishardi. Bu namunalar dengizdan bir tomchi xolos. Hasan Basri radhiyallohu rahmatullohi alayh doim Rasulullohni xutba aytgandagi suyanib turadigan xurmo ustunini voqeasini eslab yig'lardilar. Tirik odamku, tirik jonsiz yog'och, Rasululloh sollallohu alayhi va sallam suyanib turib minbar aytgan yog'och, xutba aytgan yog'och, u zot minbarga chiqqanlarida yig'lagan. Rasululloh qaytib tushib
yog'ochni yoniga kelib uni silab, mana shu yerda dafn qilinib men bilan birga jannatda birga bo'lishga rozi bo'lmaysanmi deganlarida yog'och yig'idan to'xtagan. Hasan Basri rahmatullohi alayh: ey Allohning bandalari, bir yog'och Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga mehr qo'yib, u zotga Allohning huzurida bo'lgan martabalari tufayli mushtoq bo'ldi. Sizlar u zotga bundan ko'proq mushtoq bo'lishingiz kerak, dedilar. Sahobalar u zotni hayotlik chog'larida qanday ulug'lab hurmat qilgan bo'lsalar, vafotlaridan keyin ham xuddi shunday ulug'lashdi. Bu odob sahobalardan keyingi avlodlarga ham meros bo'lib qoldi. Ular masjidda ovoz ko'tarishni xuddi Rasulullohni huzurlarida ovoz ko'targandek hisoblashar edi. Tobein va tabaa tobeinlar ham Nabiy sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbatda hammaga o'rnak bo'lishgan. Buyuk muhaddis mazhab boshi imomimiz Molik, Imom Molik rahmatullohi alayh Madinada yashab o'tganlar, u kishi Madinadan hech qayerga safarga chiqishni yoqtirmas edilar. Umr bo'yi Madinadan hech qayerga chiqmagan edilar. Buning sababi so'ralganda, Nabiy sallallohu alayhi va sallamning muborak jasadlari bor shahardan chiqishni istamayman, dedi. U kishi Madina ko'chalarida ulovda ham yurmas edi, doim piyoda yurar edi. Habibimning pok jussalari qo'yilgan shaharda ulov minishni istamayman, dedi. U kishidan hadis so'rashsa, namozga qilgandek tahorat qilib, eng yaxshi liboslarini kiyib, sallalarini o'rab, soqollarini tarab, xushbo'y sepib chiqardilar. Viqor bilan astoydil o'tirib, undan keyin hadis aytishni boshladilar. Bu ham Nabiy sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbat, ta'zim edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam zikr qilinsa, Imom Molikning ranglari o'zgarib ketib, qandi bukilib qolar edi. Hatto bu holat majlisda o'tirganlarga og'ir kelardi. Imom Molik rahmatullohi alayhidan Ayub Sahtiyoniydan qachon hadis eshitgansiz deb so'rashganda, u odam ikki marta haj qilgan, o'zi men undan hadis eshitmas edim. Lekin bir kuni ko'rsam, qachon Nabiy sallallohu alayhi va sallamni zikr qilishsa, u shunday yig'lar ediki, odamni rahmi kelar edi. Undagi mana shu holatni ko'rgandan keyin undan hadisni yoza boshlaganman, degan ekanlar. Imom Molik rahmatullohi alayhi hadis aytayotganlarida bir kuni 16 joylarini chayon chaqqan ekan. Ranglari o'zgarib, sarg'ayib ketgan ekan. Lekin Rasulullohga bo'lgan hadisga bo'lgan ehtiromdan o'sha hadisni oxirigacha aytib to'xtatgan ekanlar. Vaki ibn Jarroh hadis aytayotganda hech kim gapirmas ekan, qalam tutmas ekan, tabassum ham qilmas ekan, tik turmas ekan, namozda o'tirganday o'tirishi shart ekan. Kimdir shuni qoidani buzsa, vaki kavushini kiyib ketib qolar ekan. Salaf solihlarimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hurmatlaridan tik turgan holda, yurib ketayotganda yoki yonboshlab yotgan holda hadis aytishmas ekan. Qorilarning sayyidi bo'lgan Muhammad ibn Mundakir rahmatullohi alayhi Nabiy sallallohu alayhi va sallam zikr qilinganlarida odamning rahmi keladigan darajada yig'lar ekan. Ja'far ibn Muhammad sertabassum, hazil mutoyibaga moyil inson edi, lekin Nabiy sallallohu alayhi va sallam zikr qilganlarida rangi sarg'ayib ketar edi. Abdurahmon ibn Qosim Nabiy sallallohu alayhi va sallam haqlarida gapirsa, haybatlangandan yuzi qontalash bo'lib qizarib ketar, tili qurib qolar edi. Omir ibn Abdulloh ibn Zubayrning oldida Rasul akram zikr qilinsalar, yig'layverib, oxirida ko'z yoshi tugab qolar edi. Zuhri nihoyatda ulfat talab, xushtam inson edi, ammo Nabiy sallallohu alayhi va sallamni zikr qilishsa, sen u kishini, u seni tanimaydigan darajada butunlay boshqa odamga aylanib qolar edi. Safvon ibn Salim Nabiy sallallohu alayhi va sallam tilga olinganda yig'iga tushib ketar edi, to'xtamay yig'laverar edi, hatto odamlar uni oldidan turib ketishga majbur bo'lishar edi. Yuqorida aytilgan gaplar o'tgan solihlarimizning Rasul akram sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbatlaridan ba'zi namunalardir. Bu silsilani juda uzoq davom ettirish mumkin. Endi o'zimizga bir nazar solaylik. Biz ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni yaxshi ko'ramiz deb da'vo qilamiz, lekin bizdagi muhabbatni hozir aytilgan muhabbat bilan solishtirib ko'rsa bo'ladimi? Ular qaydayu, biz qayda? Shuning uchun u zotni siyratlarini o'rganishimiz, u zotni yaxshiroq tanishimiz,
va Alloh taolodan qalbimizga u zotga bo'lgan muhabbatni solishini so'rashimiz lozim. Iymon komil bo'lish uchun yuqorida aytilganidek Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni ota-onamizdan ham, bolalarimizdan ham, jamiki odamlardan, hatto o'zimizdan ham ko'proq yaxshi ko'rishimiz kerak. Buning uchun u zotni tanishimiz, tanish uchun hayotlari bilan tanishimiz, sunnatlarini o'rganib, hayotimizga tatbiq etishimiz kerak. Biz Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni tez-tez yod etishimiz, yod etganda til uchida emas, qalb tubidan, shuur bilan u zotni ulug'lab, haybat va viqorlarini his qilib eslashimiz kerak. U zotni o'rniga qo'yib salovat va salomlar aytishimiz lozim. Bugungi tadbirimiz ham ana shunday xayrli niyatlar bilan qilingan bir solih amal deb Alloh taolodan umidvor bo'lamiz. Alloh taolo barchalarimizni Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga chin ummat bo'lish baxtiga muyassar qilsin. U zotga Alloh taoloning salovat va salomlari bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Sizning mazmun suhbatingiz uchun tashakkur. Alloh taolo ilmiy ijodiy faoliyatingizga barakalar ato etsin. Alloh taolo barchalarimizni sahobalar va tobeinlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbatdek muhabbat bilan rizqlantirishini nasib aylasin. Ishtirokchilarimizdan, ustozlardan bugungi tadbir va undagi yoritib berilgan mavzular borasidagi qo'shimcha fikr mulohazalari bo'lsa, marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Ikkita ma'ruzachiga ham o'zimizni tashakkurlarimizni bildiramiz. Juda ham muhim va go'zal mavzularni, chiroyli mavzularni ifoda qilib berishdi. Abror domla ko'targan masala sunnat payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning hadislarini hujjat bo'lishligi, dalil bo'lishligi haqidagi ko'targan mavzulari haqiqatda dolzarb, kunimizda juda muhim. Ba'zi ayrim odamlar hozirgi kunda dinda bid'at paydo qilish ma'nosida, xalqni adashtirish ma'nosida o'zini qo'shtirnoq ichida Qur'oniylar deb nomlab olib, Qur'onni o'zgagina amal qilamiz degan kishilarga chiroyli bir raddiya bo'ldi desak bo'ladi. Imom Abu Dovud rahmatullohi alayh Abu Said Xudriy radhiyallohu anhu dan bir hadisni rivoyat qilganlar. U hadisda Payg'ambar alayhisalotu vassalom bir kuni qavm bilan namoz qilib turibdilar. Jamoat bilan namoz o'qib berayotgan paytlarida birdan namozning ichida g'ayrioddiy, oldin qilib yurmagan bir harakatni Rasululloh alayhisalotu vassalom qildilar. U ham bo'lsa, oyoq kiyimlarini yechib, qo'llariga olib, chap yonboshlariga, chap tomonlariga qo'yib qo'ydilar. Buni orqada kuzatib turgan sahobiy ikromlarning hammasi u paytda oyoqdagi kiyim bilan namoz o'qish o'sha davrning sharoiti, holatidan kelib chiqib mumkin oyog'ini yechib, oyog'idagi libosini yechib Rasululloh alayhissalotu vassalom nima qilgan bo'lsalar, shuni butun qavm shunday joyida harfiyan birma-bir qilib shu ishni bajardi. Payg'ambar alayhissalom namozni o'qib bo'lib, bu ishni qilishga sizlarni nima undadi deb so'radilar. Nimaga oyoq kiyimlarni yechib qo'ydinglar? Dedilar. Sahobalar, qarasak siz shunday qildingiz, biz ham shuni qildik, deyishdi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom ularga qarata aytdilarki, men namozdalik paytimda Jabroil alayhissalom kelib, menga oyoq kiyimingda azgina bir namozga loyiq bo'lmagan qazir bor degan xabarni bergani uchun men shunday qilibdim, dedilar. Bu hadisni hamma biladi, yana bir marta eslatyapman. Sahobiy ikromlarning payg'ambar alayhissalotu vassalomning fe'llariga qilgan ishlariga o'zini o'xshatishga urinishi, ya'ni hujjiyatu sunna, sunnatning hujjat bo'lishiga eng kuchli dalillardan bittasi mana shu bo'ladi. Ya'ni sahobalar hatto namozda oyoq kiyim yechib qo'ysalar, yechib qo'yishgan. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalotu vassalom vafotlaridan anchadan keyin odamlarga hadis rivoyat qilardilar. La'anallohu al-washimat wal-mutawashshimat degan hadisni rivoyat qildilar. U hadisdan uzun matni bor. Ma'nosi o'sha badaniga vashim qiladiganlar.
nima bo'ladi o'zbekchasi? Tetirovkaga o'xshagan narsani badaniga rasm chizdiradiganlar haqidagi hadisni odamlarga Alloh taolo shu ishni qilganini, qildirganini la'natlasin degan hadisni rivoyat qilsalar, bir Ummu Yaqub degan ayol, Ummu Yaqub degan ayolga bu xabar yetganda Ibn Mas'ud radhiyallohu anhuni qidirib kelib, oldiga kelib, sen shunaqa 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 hadisni rivoyat qilsan. Va holonki men mana bu ikki lavhayni ma ra'aytuhu fima ba'ina al-lawhayn. Ikkita lavhni orasida, ya'ni Qur'oni Karimni ichidan boshidan oxirigacha varaqlab chiqdim, sen aytgan gapingni topolmadim-ku, deb e'tiroz bildirdi. Shunda Abdulloh ibn Mas'udni mashhur gaplari bor. Law qara'tihi lawajadtihi. Agar sen Qur'onni yaxshilab o'qiganingda edi, uni toparding. Axir o'qimadingmi? A'uzu billahi minash shaytonir rojim. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ. Payg'ambar, Rasul nimani keltirsa yoki nimani bersa, uni tutinglar, olinglar degan oyatni o'qimadingmi? Deb unga raddiya berganlar. Demak, hujjat Payg'ambar alayhisolatu vasallamning sunnatlari hujjat bo'lishligi shunchalik ustun bo'ladi. Demak, sunnat hujjat, uni inkor qilgan odam dinning asosiy qismlaridan bir qismini inkor qilgan odam o'rnida bo'ladi. Va bu esa dinni yo'q qilish, demak, ildiziga bolta urishga boshlangan harakatning, demak, bir boshlanishi hisoblanadi. Domlaga tashakkur aytamiz shunday go'zal mavzuni ifodalab berganlari uchun. Ikkinchi mavzu Payg'ambar alayhisolatu vasallamga muhabbat qilish, sahobalar hayotidan, tobiinlar hayotidan, Qur'ondan, oyatdan chiroyli namunalarini gapirib o'tdilar. Yozgan muallifamizga, o'qib bergan akamizga Alloh taolo o'zi muvaffaqiyatlar ato etsin. Shu o'rinda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga muhabbat qilishni sahobalardan o'rganaverish kerakligini yana bir marta xulosa qilish demak kerak bo'ladi. Sahobalardan Amr ibn al-As radhiyallohu anhu eng katta sahobalardan. Kechiroq musulmon bo'lgan bo'lsalar ham juda katta ishlarni sababchisi bo'lgan Misrni fotihi hisoblanadi. Bugungi Misrda qancha odam musulmon bo'lgan bo'lsa, bugungacha qancha islomga, dinga, diyonatga xizmat bo'lib turgan bo'lsa, hammasini boshidagi sababchisi bo'lgan kishi Amr ibn al-As radhiyallohu anhu bo'ladilar. Ana shu Amr ibn al-As Misrda yashab, vafotlari Misrda bo'lgan. O'limlari yaqinlashib, o'lim to'shagida yotgan paytlarida oldilariga odamlar keladi. Buni Imom Muslim rivoyat qilgan. Imom Muslim radhiyallohu anhu rahmatullohi alayh rivoyat qilib keltiradi mana shu hikoyani. Ibn Shamasa aytadi buni o'sha nimada rivoyatda. Amr ibn al-Asni o'lim to'shagida o'lim bilan olishib yotgan paytida huzuriga kirdik. Juda og'ir holat, ya'ni o'lim to'shagida yotgandagi holat juda ham og'ir holat. Uni demak shu narsaga guvoh bo'lgan odamgina biladi xolos. Shunda Amr ibn al-As yuzlarini devor tomonga burib oldilar. Osmonga qarab yotuvdi, yuzini devorga qarab burib oldilar sahobiy. Buyuk sahobiy. Va gapira boshladi. Bilinglarki, hech bir zot, hech bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan ko'ra menga mahbubroq emas edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan ko'ra meni ko'zimda buyukroq hech bir zot yo'q edi. Eng buyuk zot meni ko'z o'ngimda Hazrati Muhammad alayhisalom edilar. Eng mahbub shaxs menga Hazrati Muhammad sallallohu alayhi va sallam edilar. Ammo bitta manda holatim bor edi. Shu muhabbatim bilan, shu uzotga bo'lgan ehtiromim bilan hayotimda biror marotaba musulmon bo'lganimdan keyin Rasululloh alayhissalotu vassalomning yuzlariga tikilib qaramaganman dedilar. Ya'ni ko'zimni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan biror marta to'ydirib qarashga kuchim yetmagan, toqatim yetmagan degan ekanlar. Hattoki boshqa bir o'rinda keladi. Law su'iltu an asifahu sallallohu alayhi va sallam ataqtu. Agar payg'ambar alayhisolatu vasallamni sifatlab berishlikni mendan so'ralsa, men kuchim yetmasdi degan ekanlar.
Ya'ni Rasulullohga muhabbat sahobiy ikromlarda shunchalik bo'lgan. Inshaalloh bu Mavlidun Nabiy, Nabiy sallallohu alayhi va sallamning mavlid oylari munosabati bilan o'tkaziladigan tadbirlar, munosabatlar, amru ma'ruf nahi munkarlar barchamizga yana ham Rasulullohga bo'lgan muhabbatimizni oshirishimizga, u zotning sunnatlariga amal qilishda yordamchi bo'ladigan umiddamiz. Alloh taolo tadbirni tashkil qilgan birodarlarimizga o'zi muvaffaqiyatlar ato etsin. Rahmat domla. Hasan qori akamizda ham fikr mulohazalar bor ekan. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Rahmat ustoz domlalarimiz hammalariga rahmat. Men boya suhbat boshidan beri bir fikrni o'ylab o'tirgan edim. Abror domla aytgan mavzu yuzasidan o'shini ijozatingiz bilan bir ilova qilmoqchiman. O'sha sunnatni inkor qiladiganlarni asosiy da'volari Rasul akram alayhissalotu vassalomning sunnatlari, hadislari to'liq yetib kelmagan, to'g'ri yetib kelmagan, ularga bir putur yetgan degan da'vo. Sahobalarga ishonchsizlik va hokazo, undan keyingi ulamolarga ishonchsizlik. Ularga bir tabiiy savol beriladi. Qur'onni qayerdan o'rganyapsizlar? Qaysi manbadan? Qur'on sizlarga vahiy bo'lib tushyaptimi? Boshqatdan? Qur'onni sahobadan olsang, o'sha sahobalardan olgan tobiylardan olayotgan bo'lsang, nega ular keltirgan ma'lumotni yarmini olib, yarmini olmaysan? Mana shu joyda ularning maqsadi aniq bo'ladi. Ular sunnatda bular ishni chalaqiyan degan gapni singdirib olsa, demak, Qur'onda ham ishni chalaqiyan degan gapga olib keladi u gap. Rasul akram alayhissalotu vassalom utitul Qur'on va mislahu ma'ahu deganlar. Menga Qur'on berildi va yana shuncha narsa berildi deganlar. O'sha shuncha narsa hadis bo'ladi. Domla yuqorida tafsirini zikr qilgan oyat inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun. Biz Qur'onni, biz zikrni nozil qildik sizga. Uni o'zimiz muhofaza qilamiz. Mana shu joyda nega Qur'on emas zikr deydi desa, ham sunnat, ham Qur'onni o'z ichiga olish uchun. Qur'onni lafzlar bilan saqlashni iroda qilingan bo'ladi. Hadisni ma'nan saqlanishini Alloh muhofazasini o'z zimmasiga olgan. Agar shundoq bo'lmasa, haliga aytganimizdek, dinning yarmi yo'q bo'lib qoladi. Alloh subhanahu va taolo hammalarimiz o'zi tavfiqi hidoyatda barqaror aylasin. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Assalomu alaykum. Rahmat qori aka. Va yana domlamizda ham bor ekan fikr mulohazalar. Marhamat, Zufar domlada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah va salatu va salam ala rasulillah. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xo'p, alhamdulillah yaxshi bir mavzu bilan boshlanib, yaxshi bir suhbatlar, takliflar, ilovalar bo'ldi. Avvalambor shu mavzu ishtirokchilarining o'zlariga va qolaversa shunga yaxshi bir ilova qilgan Ayfon domla va Hasanxon domlalarga ham tashakkurimizni bildiraman. Shunda ham bitta qo'shimcha bir mulohaza bor edi. Xo'p, hujjat sunnatni hujjat bo'lishligi borasida, ya'niki dinda hujjat bo'lishligi ma'nosida hammamiz bilamizki, din aqida va shariatdan tarkib topgan. Asosan bu hammamiz uchun, musulmonlar uchun majburiyat sifatida bo'ladigan narsa aqida va shariat. Ana shu aqidani o'zida biz nimaga e'tiqod qilamiz va qanday e'tiqod qilamiz kayfiyatlari va hokazo hukmlarini hammasini ham to'g'ridan to'g'ri Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlaridan olamiz. Shariatdan xuddi shundoq boshlanishi tahorat kitobidan boshlanib, oxiri meros kitobi bilan tugaydigan o'zimiz bilgan o'sha fiqhiy asarlarda o'z aksini topgan hukmlar ham shariat hukmi bo'ladi. O'shalarni ham qayerdan olamiz deysiz, to'g'ridan to'g'ri Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlaridan. Ana o'sha aqida bo'lsin yoki shar'iy ahkomlar bo'lsin, 100% hammasi Qur'on oyatlari bilan paydo bo'lmagan. Qur'on oyatlarini juda ham oz qismi bo'ladigan bo'lsa, eng ko'p qismi hadislar asosida hukmlari bayon bo'lgan. Ana shuning uchun men aytmoqchi bo'lgan taklif mulohazaki, adashgan firqalar, toifalar, yo'nalishlar bilan emas, ana shu aqidaviy va shar'iy hukmlar asosida dinimizni bayon qilsak. Sabab bu ikki narsa bizning majburiyatimiz. Hop, adashgan firqalar, toifalar ularni tanitish, ularni bildirish fiqhul avlaviyotga kirmaydi.
birlamchi vazifalarga, ustuvor masalalarga kirmaydi. Ana shuning uchun o'sha bizni zimmamizdagi bo'lgan majburiyatimiz, fiqhul avlaviyotdagi turgan masalalar bo'yicha bu ishga menimcha yondashsak to'g'ri bo'ladi deb o'ylayman. Mashoyixlarimiz aytganidek, haq ahlini tanimoqchi bo'lsang, haqni tani. Shunda ahlini taniysan, deyishgan. Biz ana o'sha haqiqiy yo'nalish, aqida borasida va shariat borasidagi yo'nalishimizni xalqqa tanitib qo'ysak, kim bunga qarshisi o'z-o'zidan ma'lum bo'laveradi o'sha haq emasligi. E'tiboringiz uchun tashakkur, rahmat. Rahmat, domla. Agar boshqa ishtirokchilarimizda qo'shimcha fikrlar bo'lmasa, bugungi anjumanimizni yakunlaymiz. Amin. Allohim ushbu daqiqalarda qilingan ma'ruzalar, ushbu dargohda qilingan barcha ilmi majlisdagi aytilgan masalalar, o'qilingan mavludi shariflarni Allohim dargohida qabul qilsin. Janobimiz Rasuli Akram sallallohu alayhi va sallamga salovatlarimiz, durudlarimiz bo'lsin. Qiyomatda Alloh hammalarimizga janobimizning shafoatlaridan nasib qilsin. Va mana shu ilmu majlisini, ta'lim markazini asoschisi bo'lgan marhum ustozimiz Muhammad Yusuf Muhammad Sodiq domlamizni Alloh rahmat qilsin. Ushbu davom ettiruvchi azizlarimizni qilayotgan har bir harakatlari, mehnatlari, ilmlaridan ularni ham Alloh taolo ruhlarini bahramand aylasin. Va bu majlisga Alloh barcha xizmat qilgan azizlarni tan jonini sog' qilib, ezgu ishlarda Alloh o'zi madadkor bo'lsin va mana shu ma'rifat, ziyo tarqatib, shunday ustozlarimizni yo'lda yurishni hammamizga nasib aylasin. Alloh taolo bugungi anjumanimizda tinglangan va eshitilgan mavzularni barchamizga foydali, manfaatli qilsin. Va kelasi anjumanda inshaalloh eson-omonlikda ko'rishimizni o'zi nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.